Assalomu alaykum. Bir obunachimiz kommentariyaga sal tatib bering deb yozibdi. Sal tatishni bilmayman, lekin obunachilar hurmati bor, bir ko'ramiz. O'zi nechiga sal tatadilar? Bilmayman. Так. Yaxshi, ketdi. Uch marta ko'raman, birinchisi ketdi, yana bir marta tatsak qo'yib ko'raman. Так. Oh. Yaxshi. O'lmadim hali. Yana bir ko'raman. Oh, hey, belim yomon og'ridi. Так. Biz necha otadilar uni? Yo bir 50 yo'q orqa. Billahi ayağım ilişik kaldı. Bunu siz isop emas. Yana bir marta. Oh, hey, ayağım ilişdi. Oh. Yaxshi, soldat o'lmasam ham endi bir ko'rdim. Keyingi videoni shart bajarishimni kommentariyaga yozib qolinglar. Belim yomon og'ridi lekin.